Hammaga salom, barchangizga xayrli kun. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Nasib bo'lsa, bugun HTML mavzusiga oid 11-chi video darsligimizni boshlaymiz. Darslarimizni boshlashdan oldin esa kanalimizga yangilardan bo'lsangiz, hoziroq ushbu videoga pauza berib, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Unda siz tayyor bo'lsangiz, biz darsligimizni boshlaymiz. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan div, span, identifikator, ya'ni ID, class, keyin iframe teglar haqida gaplashamiz. Keling do'stlar, birinchi div tegi haqida gaplashamiz. Div tegi o'zi bizga nima uchun kerak? Div tegi boshqa bir HTML teglar uchun container vazifasida keladi. Ya'ni keling div tegini ochdik va ichidan h2 sarla yozamiz. H2 masalan welcome Uzbekistan. Welcome Uzbekistan. Paragraf kirtamiz. Paragraf. Keling assalom Uzbekistan. Uzbekistan. Endi bularga misol uchun stil bermoqchi bo'lsak, CSS'dan foydalanib alohida yoki bo'lmasam ekalasiga birdan stil bermoqchi bo'lsak, mana shuna container ochamiz, div ochib ichiga h2 p, ya'ni html teglarini yozamizda. Misol uchun ichki css'dan foydalanib style beramiz, tegini yozamiz. Va ichidan adelni h2 p deb yozib stil bermaymizda, birdaniga div o'zini yozamiz. Mana buni div. Keling background color beramiz, ya'ni fon rangini beramiz birinchi. Sochun red. Mana buni nuqta virgul. Color beramiz misol uchun. Ya'ni white. Ozgina padding beramiz. 10 piksel. Mana bunday. Keling endi margin beramiz. Mana do'stlar, div haqida ham o'zgina ma'lumotga ega bo'ldik. Endi span haqida gaplashamiz. Do'stlar, div bizga boshqa HTML elementlar uchun container, ya'ni papka vazifasini o'tasa, span elementi bizga tekstlar uchun container vazifasini, papka vazifasini o'taydi. Keling, misollar yordamida tushuntiraman. Misol uchun biron bir tekst yozamiz. Assalom. Assalom emas, keling. Meni ismim Shahzodbek. Yoshim 20 da. Men dasturchilik sohasiga qiziqaman. Endi keling, mana shu p tegimizga biz agar ishlov, ya'ni uslub, style bermoqchi bo'lsak, agar keling dasturchilik sohasiga adenni bir tekst olamizda, mana shu tekstimizni o'ziga span ochamiz. Ya'ni container ochamiz. Va ichidan bo'yinagi matnni tashlaymiz. Va endi bunga bemalol stil berishimiz mumkin. Misol uchun span. Keling font family beramiz, shrif kursiv, mana bunday. Misol uchun color beramiz, color red, ko'zga tashlanadigan rang. Yoki bo'lmasam font size beramiz, ya'ni razmerini kiritishimiz mumkin. Mana bunday 20 piksel qiladigan bo'lsak, anchagina katta, yo'q, keling 15 piksel. Ozgina kichik bo'lib ketdi. Mana bunday. Span elementi mana shunday tekstlarimiz uchun container vazifasida keladi va bizga mana shuning uchun kerak bo'ladi. Sizlar bilan do'stlar, o'rganishimiz kerak bo'lgan atributlardan yana bittasi bu ID atributi. Ushbu ID atributi bizga nima uchun kerak? Hozir breakdan misol bilan nima uchun kerakligini tushuntirishga harakat qilib ko'raman. Ya'ni misol uchun ikkita bir xil tegni oladigan bo'lsak,
Keling, salom dunyo matnini kiritamiz. İkinci tagimizga ham misol uchun salom mening ismim Shahzod. Endi agar P tagimizga stil bermoqchi bo'lsa agar background color keling. Blue ya'ni ko'k qilamiz buni. Mana buni. Ko'rib turganingizdek, P elementiga ega bo'lgan barcha tekstlarimiz uju ko'k rangga o'zgardi. Lekin biz faqatgina o'zimizga kerakli bo'lgan P tagimizga stil bermoqchimiz. Buning uchun ID beramiz. Ya'ni ID tagidan foydalanamiz. ID'ga misol uchun keling nom deb ID beramiz. ID'da katta kichik harflar ham inobatga olinadi. Shuni ham unutmasligimiz kerak. Endi P elementini o'chiramizda bu yerda ID CSS'da hashtag tagi bilan aniqlanadi va nom deb P elementini ID'sini kiritamiz. Ko'rib turganingizdek, mana faqatgina ID'si bor P elementiga background color fon rangi o'zgardi. Bundan bilib olishimiz mumkinki, ID'dan faqat mana shunday maqsadlarda foydalanishimiz mumkin ekan. Yana bitta o'rganishimiz kerak bo'lgan attributlardan bittasi bu class attributi. ID'dan biz bir xil elementlar uchun turli xil nomlardan foydalanib ishlasak, class attributda naburot, ya'ni turli xil taglar uchun bir xil nomdan foydalanib ishlaymiz. Keling, bir ikkita misol bilan tushuntirishga harakat qilib ko'raman. Ya'ni misol uchun H1 katta sarlavha. Keyingisi kopya qilamiz. H2, H3. Buni ham H2, H3. Ya'ni katta sarlavha. Mana ko'rib turganingizdek, 3 xil tag. Endi bunga class beramiz. Ya'ni class attributdan foydalanib misol uchun uz deb class beramiz. Keling, class uz. Bunga ham class uz. Endi agar bunga stil bermoqchi bo'lsa agar CSS'da klasni biz nuqta bilan belgilaymiz. Ya'ni nuqta uz. Endi keling font family, ya'ni shriftini o'zgartirmoqchimiz. Font family kursiv. Ko'rib turganingizdek, har uchala tagimiz bir vaqtning o'zida o'zgaryapti. Biz class attributdan mana shuna har xil taglar uchun bir xil nomdan foydalanib ishlaymiz. Keling background color beradigan bo'lsak-a. Blue. Padding beramiz ozgina. Pixel. Mana do'stlar, class attributdan nima uchun foydalanishimizni ham bilib oldik. Shu o'rinda sizlar bilan iframe tagi haqida ham gaplashib o'tamiz. Iframe tagi bizga boshqa bir web sahifani o'zimizni web sahifamizda ko'rsatish uchun foydalanamiz. Keling, bularni olib tashlaymiz. Iframe salom daryo uz deb kirganmiz misol uchun. Nuqta daryo uz. Keling, endi source beramiz attributini va daryo uz web sahifasini linkini joylashtiramiz bu yerga. Endi razmer berishimiz mumkinmi? Fit misol uchun 200 piksel. Yo'q, keling 400 piksel beradigan bo'lsa agar bo'yini 600 piksel beramiz. Mana bu iframe'da mana ko'rib turganingizdek, mana shunday nimada foydalansak bo'ladi. Keling, ozgina razmerini kichiklashtiramiz. 400 qilamiz. Iframe'ni borderini olib tashlashimiz mumkin. Ya'ni keling style
border. Mana buni. Ya'ni olib tashladik. Ushbu iframe tagini CSS'da ham ishlab bersangiz bo'ladi. Mana do'stlar, bugungi video darsligimizdan anchagina ma'lumotga ega bo'ldik. Agar ushbu video darsligimiz yoqqan bo'lsa, qo'llab-quvvatlagan holda videoga like bosib qo'yamiz. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Kamina Shahzodbek. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.